Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz o'zi Chatsunda Yetishat mahallasiga kelganmiz. Chatsunga yetmasdan. Bu yerda Abdullajon hamda Madina bo'lmoqning chaqirtilar, yana talbonlar bo'lib o'tmoqda. Bularning bobojonlari, aniqrog'i Abdullajonning bobojonlari Toshmomat bobomizga, qolaversa Qudrat onamizga ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Toshmomat bobomi, o'g'illari Mustafa akam, kelinlari Dilfar opam, qolaversa Rossiyadan o'g'illari Otabek akam, kelinlari Nigora opam va qizlari Dilorom opam nomlaridan 7 ta nabiraning bobojonlariga. Bo'lsa. Bugun mana shu ukajonimizni hurmat qilib barcha xizmatda bo'lganlarga katta rahmat aytaman. Yana ajoyib guruhimiz kelganlar. Rossiya Rossi guruhi bugun davramizning mehmoni. Bitta chiroyli g'ildiroz qarsaylaring bilan davramizga taklif qilaman. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Barchangizni mana shu Toshmomat bobomdan qolaversa Mustafa akamizni xonadonlarda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Barchangizga xayrli kech degan holda bugun Rasedros vakillarini bu yerga kelishdan asosiy maqsadi avvalambor mana shu Abdullajon qolaversa Madina bobolarga sog'lik, salomatlik, ulkan baxt, serdavlatlik, serfarzandlikni tilab qolamiz. Qolaversa mana shu davra markaziga agar mumkin bo'lsa hurmat va ehtirom bilan Toshmomat bobomizni hamda Qudrat onamizni mana shu davraga guldiroz qarsaklar bilan birgalikda taklif qilardik. Marhamat keling onajon. Duolaringiz sabab omad quchog'im ochib, davru davronim keldi yo'qchiliklar qochib, aslida siz ekansiz mening baxtu omadim. Quyoshdek porlab turing, boshimdan nurlar sochib olam onam onam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin onajon. Sog'ol salomat bo'ling. Toshmomat bobo sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Nabira kelin, nabira kiyovlar muborak bo'lsin. Sog'ol salomat bo'ling. Bugun sizga mana shu farzandlaringiz o'z minnatdorchiliklarini bildirmoqchi ekanlar. Sababiki biz mudom shu chet ellarda safarda bo'lamiz. Bizlarning farzandlarimizni ham bizlarning ota-onamiz katta qildilar. Bu bilan biz juda katta minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Avvalambor sizga dunyodagi eng aziz kitob bo'lgan Qur'on kitob, joy namoz tasbihlarini aynan siz uchun berganlar. Mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'ani farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. O'g'lingiz Mustafa akam, keliningiz Dilfar opam qolaversa Rossiya diyorlaridan Otabek akam, Nigora opam va onam meni jannatim kalitisiz. Otam meni yelkamda yakka yolg'iz qizingiz Dilorom opam nomlaridan sizga mana shunday ajoyib sovg'alar aynan siz uchun. Har doim bizni dadamiz sog'u salomat bo'lsinlar. Endi qarimay tursinlar. Endi har doim yosh bo'lib tursinlar. Nimagaki biz endi o'z yo'limizni topib olgan vaqtimiz ota-onamiz qarimay tursinlar. Bizlar juda ko'nglimiz to'q. Nimagaki mana shu farzandlarimiz ham bizni dunyoga keltirgan, voyaga yetkizgan ota-onamiz tarbiyaladilar. Bundan biz juda minnatdormiz va juda qattiq ko'nglimiz to'xtib, onajon sizga mana shunday ajoyib bo'lgan gullar bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat.
Rahmat Toshmamat bobo. Qudrat ona to'ylar yana bir bor muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'linglar. Mana shu barcha yig'ilgan mehmonlarga Rossiya diyorlaridan alangalik salom, Otabek aka nomlaridan alangalik salom. Sizlar uchun farzandlaringiz ajoyib bir izhor yozib berganlar. Endi mana shu ruxsat bersangiz farzandlaringiz Mustafa aka, Nilfar opa, qolaysa barcha farzandlaringiz 7 ta nabiralaringiz nomidan siz uchun ajoyib bir izhor bor. Shuni men o'qib berardim. Ota-onamizga dargohlarda albatta o'qib bering deb tayinlaganman. Men shuni o'qib berardim. Ota-onamga deb boshlatdilar. Allohim asragin jonim onamni. G'ururim, qudratim, tog'im otamni, ulardir quvonchim, ular borligim, otam davlatimdir, onam jannatim. Oqu qorasidir ular ko'zimning, ma'nosi, mazmuni aytgan so'zimning, ularsiz lazzati yo'qdir umrimning, otamdir davlatim, onam jannatim. Ilohim, boshini egma otamni, ko'zini yoshlatma hech bir onamni, to'ylarim ko'rishsin farzandlarimni, otamdir davlatim, onam jannatim. O'zingdan so'rayman doim Allohim. Ulardir yolg'izim, ular panohim, ularsiz qolmaydi hech bir panohim, otamdir davlatim, onam jannatim. Deb mana shu tajib bo'lgan she'rlarni aynan sizlar uchun farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Albatta kuldiroz qarsaklar bilan birgalikda yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'linglar. Qolaversa mana shu ikkala yoshga bugun kunning qiroli hamda qirolichasiga ham ajoyib to'rt qator she'rlarimiz bor. Marhamat, keling tabriklab oling. Rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat to'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli kelin, hurmatli kuyov, boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kelin, biringiz kuyov, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'yingizga bo'ylaringiz, qutlug' bo'lsin bugungi baxt to'ylaringiz. Mana shunday ajoyib bo'lgan she'rlar bilan barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda sog'u salomat bo'linglar. To'ylar muborak bo'lsin yana bir bor. Endi shunday ajoyib bayramona damlarni albatta tarix sarvaraqlariga muhrlab ajoyib qilib rasmlarga olaylik. Ham esdalikka qoladi, ham albatta Otabek akamga Rossiya dollarlarga jo'natib yuboramiz. Fotograflarda e'tibor qilardik, chiroyli qilib rasmga olsalar. Marhamat. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam moltirab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan,